bismillahi rohmanir rohiym alloh taolo hammamizga bu ramazon oyini muborak aylagan bo'lsin barcha yaxshi niyatlarimizga yetib yuraylik bu oylarda alloh taolo ulug' o'zi rozi bo'ladigan solih amallarga muvaffaq qilsin alloh tanamizni salomat qilsin iymonlarimizni butun qilsin alloh taolo bu borliq hayotida faqatgina birovlarga zarar berib emas nomimiz faqat yaxshilar qatorida zikr qilinmoqligini qo'limizdan kelgan foydalarni qilishligimizni alloh taolo nasib qilsin ko'pincha yaxshiliklar qilish haqida gap ketgan paytda kishilar moddiy ehtiyojlarni tushunadilar ya'ni moli dunyo topib birovlarga infoq ehson qilishim kerak deb o'ylaydilar aslida yaxshilik degan so'z bir birodaringizga tabassum bilan qarashingizni o'zi yaxshilik bir birodaringizga yaxshi so'zni gapirishingizni o'zi yaxshilik yoki ko'cha kuyida birovlarga aziyat bermasligingiz yaxshilik chunki rasulimiz aytganlarki kishilarga xalaqit qiladigan bir shoxni şah, kesib olib tashlagan kishi uchun jannatni bashorati berilngan shunga qoqilmasin deb bir qoziqni olib tashlagan yoki boshini urolmasin deb bir shoxni bir navdasini bitab qo'ygan kishiga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam jannatni e, bashoratini berganlar qarang shu kichkina bir amal uchun shunchalik ajr ekan demak e, biz o'zimizni ko'chada qanday zararlardan zarar berishlikdan o'zimizni qanchalik saqlashligimiz kerak yoki kishilarga qanchalik foydali bir inson yaxshilik ulashuvchi yordam beruvchi bir inson bo'lishligimiz uchun shariatimiz qanchalik targ'ib qilgan ekan shuning uchun muhtaram azizlar ko'cha ko'yda yurganimizda har doim bizdan hech kim zarar ko'rmasin faqat bizdan manfaat yaxshilik ko'rsin bizni haqqimizga ota onamizni haqqiga otangga onangga rahmat deydigan duolarni qiladigan duolarni oladigan bir kishilar va shaxslar bo'lmoqligimizni alloh taolo hammamizga o'zi nasib etsin